ayol qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularni tahdidlardan, tazyiqlardan, ta'qiblardan himoya qilish haqidagi quvonchli xabaringizni bundan oldingi videolarimga diqqat qaratgan bo'lsangiz, uyning ichida shodiyonalik bilan, xursandchilik bilan o'ynab qabul qilyapman. Uyning ichida. Nega ish joyimda emas? Nima bo'ldi deb shu paytgacha biror kishi so'radimi? Yo'q. Maktabda ishlab turgan o'qituvchilarni kim xorijga yo'lladi? Keyin uni kim mahallaga ishga qabul qildi? Faqat ular qo'llab-quvvatlagan yoshlarning yuragini biron kishi so'radimi? Yoshlar ham 50 ga kirdi bugun.